Biz 15 yillik qadrdon do'stlar edik. Lekin hammasi mana shu voqeadan keyin o'zgarib ketdi. Kelinglar, yuklarni tushiraylik. Menga og'ir narsa berib qo'yibsizlar. Ha, o'sha yerdagi o'rtasini to'g'rilab bor. Salkam Shvetsariyadami? Voy! Zohid! Ha, Qo'yga telefoningni qarashmaysanmi? ha, hozir. Qarash, qarash. San ham qaramaysanmi? Voy, men nima qildim senga? Bolalar, men shundoq shaharga tushib chiqaman, 1 soatga ishim bor edi. Qayerqa tushib chiqasan, o'zi endi keldik-ku. Buyoqqa, O'tir, ovqat pishguncha pista chaqamiz. Nima bu? Sardor pistalari bittasi tuzli, bittasi tuzsiz. Ollaring. Tuzlisi bor-u, lekin meni har doim labim yorib tashlaydi, o'rtoq. Baraka top ko'r. Bu oddiy tuz emas, dengiz tuzidan qilingan. Yo'q, e. Hajmini ham bitta ko'rlaring mana. Chaqib ko'r, donalari saralangan. Anov qara, telefonda o'tiribdi yana. Ber bu yoqqa telefonni. Jonga tegding, no. Ber telefoningni. Ber telefoningni sen ham. Nimaga? Mana, qara, o'zimnikini ham qo'yib qo'yganman. Xullas, 15 yildan beri bir-birimizni juda ham yaxshi taniymiz-da. Bitta o'yin o'ynaymiz, a? Agar kimgadir telefon bo'lsa, shunda ovozini chiqarib hammani oldida gaplashadi. Hech kimni berkitadigan narsasi yo'q, to'g'rimi? To'g'ri, bekitadigan narsamiz yo'q. Bo'ldi. Balki kerak emasdir. Telefonimni olib ber. Nima berkitadigan nimadir siring bormi bizadan? Yo'q, prosta g'alati-da. Hammasi joyida, zo'r bo'ladi. Dam oling-lu. O'yin buzuqlik Istadan qilmagan ol. o'ynaylik. Yo, kimniki bu? Ana o'zlariniki. Onaxon qilyaptilar. Allo, assalomu alaykum, oyi. Bolam, tabriklayman, o'g'illi bo'lding. Papasha bo'ldi, papasha. Farzandli bo'ldi. Tabriklayman. Rahmat, o'rtoq. Onaxon, bu o'tirishni endi o'g'lingiz to'laydi. Manda, o'rtoq, manda. Bugungi o'tirish manda. Bo'ldi, tabriklaymiz, umr bilan bergan bo'lsin. Ertaga ko'rishamiz. Xo'p, Xo'p. yaxshi Xo'p. o'tiringlar. Rahmat, o'rtoq. To'xta. Ye, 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 ye. Qo'ling, oling. Nima? Qizilli bosvor, qizilli. Serца mayo. Ko'tar. Bo'ldi, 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 mana. Allo, jon. Jonim, kelyapsizmi? Allo, 1 soatda kelaman dedingiz-u. Yo nima, erim qo'yib yubormayaptimi? Allo. Kim bu, bizni taniymizmi? Nimaga gapirmayapsiz? O'rtoq, o'zingni bos. Gapir. Hammasini tushuntirib beraman. O'zingni bos. Buni kimligini men bilaman. Maraz! Biz 15 yil davomida bir-birimizni juda ham yaxshi bilamiz deb o'ylar ekanmiz. Aslida esa soxta niqoblarimizni ko'rgan ekanmiz. Do'st deganim dushman bo'lib chiqdi.